siz ishlab chiqaruvchimisiz yoki oziq-ovqat sohasida faoliyat yuritasizmi? Ehtimol neft va gaz bilan shug'ullanasiz. Balki farmatsevtika sanoatiga yaqindirsiz. Yeringizga o'g'itlar yoki yordam kerakmi? Ehtimol kimyoviy xomashyo ta'minotida muammolaringiz bordir. Unday bo'lsa sizga Kimyo Uz jamoasi yechim beradi. Toshkent shahrida joylashgan sanoat markazimizda sizga kerakli kimyoviy xomashyolarni ta'minlashga yetarli mutaxassislar, texnik jihozlar va barcha shart-sharoitlar mavjud. Yangi O'zbekiston yangicha dunyoqarash g'oyasi asosida olib borilayotgan ishlarda biz bilan birga bo'ling. Biz ilmni hayotga tatbiq qilamiz. Sizning xizmatingizga hamisha tayyormiz.